Moskvadagi hamyurtlarimizga qonuniy registratsiya xizmati taklif etiladi. Yangi kelganlar uchun registratsiya bir kun ichida chiqadi. Gosuslug, ya'ni davlat xizmati onlayn tarzda taqdim etiladi. Deport tekshirish yoki prodleniya xizmati ham mavjud. Mazkur xizmatlar sizni qiziqtirsa, ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling yoki WhatsAppdan yozing. Hujjatlar Moskva bo'ylab bepul yetkazib beriladi. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal turfa olam. Germaniyaning Tages Spiegel agentligi axborotiga ko'ra, 28-yanvar kuni kansler Olaf Scholz rasman Germaniyani bundan so'ng Ukrainaga bir o'zi yolg'iz yordam bera olmasligini ma'lum qilib, Ukrainani katta frontda yakkalanib qolishidan ogohlantirgan. Scholzning aytishicha, Berlin bu masalani 1-fevral kungi Yevropa Ittifoqi sammitida muhokamaga qo'yadi va Kiyevga haqiqatdan kimlar yordam beradi yoki qurol bermaydi shu masalaga oydinlik kiritadi. Olaf Scholzning urg'u berishiga ko'ra Berlinni Kiyevdan ham muhim va zarur qolaversa kechiktirib bo'lmaydigan muammolari yetarli va Ukraina bu safar Germaniyani bir o'ziga og'irlik qiladi. Olaf Scholzning yakuniy bayonotiga ko'ra ayni paytda Ukraina frontida hal qiluvchi janglar ketmoqda va Kiyev hozir yolg'iz tashlab qo'yilsa, u so'zsiz mag'lub bo'ladi. Unutganlar uchun eslatma, 28-yanvar kuni Germaniya bilan bir kunda Ukrainaga 155 mm kalibrli snaryad yetkazib berayotgan Janubiy Koreya ham rasman o'yindan chiqishini bildirdi. Seulning Yonhap agentligiga ko'ra, Janubiy Koreya Tashqi ishlar vazirligi Seulning Kiyevga uzoq masofadagi raketalarni hech qachon yetkazib bera olmasligini ma'lum qilgan. Boyisi Janubiy Koreya Tashqi ishlar vazirligiga ishonilsa, agar Seul Kiyevga Rossiya hududigacha yetib boradigan raketalar beradigan bo'lsa, u holda Moskva Seulga dushmanga aylanadi va Seul Shimoliy Koreya bilan Rossiya uchun tayyor o'lja bo'ladi. Janubiy Koreya Tashqi ishlar vazirligini oldindan ogohlantirishcha, Ukraina agar unga haqiqatdan uzoq masofadagi nishonlarni yo'q qilishga qodir raketalar kerak bo'lsa, ularni yer sayyorasidagi hech bir davlatdan so'ramagan ma'qul. Sababi Kiyevga kimda-kim Moskvagacha yetib boradigan qurol bersa, u to'g'ridan-to'g'ri Rossiyaga o'zini dushman ekanini e'lon qilgan hisoblanadi. Yaxshisi, Janubiy Koreya Tashqi ishlar vazirligi bayonotiga ko'ra, Ukraina Kremlni yo'q qilishga qodir raketalarni shaxsan o'zi ishlab chiqarishi kerak va faqat shundagina Ukraina hech bir ittifoqdoshini hududini xavf ostiga qo'ymaydi. Endi Qo'shma Shtatlarni Isroilni jazolashga qaratilgan yangi taktikasiga o'tamiz. Qo'shma Shtatlarni NBC News agentligini xabariga ko'ra, Jo Bayden administratsiyasi 28-yanvar kunidan Isroilni jazolash taktikasi ustida ish boshladi. Boyisi Isroil G'azo sektoridagi o'zini qonli harakatlarini to'xtatishni istamadi. Oq uy bo'lsa, Tel-Avivga tinch aholi vakillari orasida qurbonlar sonini keskin kamaytirishni topshirgan edi. Isroil Oq uyga bo'ysunmadi va endi Washington Isroilni o'z uslubida jazolashni boshlaydi. Unga ko'ra NBC Newsni qayd qilishcha, Amerika Qo'shma Shtatlari Isroilga qurol yetkazib berishni to'satdan to'xtatadi. Keyin esa Isroilga harbiy ko'mak dasturini muzlatadi. Tabiiyki, NBC Newsni urg'u berishcha, Isroil bundan o'ziga saboq olishi va tinch aholiga qarata raketa yo'llashni to'xtatishi aniq. Shunday qilib, Oq uy Isroilni jazolash kirishmoqda. Endi Qo'shma Shtatlarni Atlantik jurnalida e'lon qilingan 28-yanvar kungi Oq uyni asl basharasini ochib beruvchi axborotiga o'tamiz. Diqqatliroq bo'ling. Atlantik jurnalini qayd qilishiga ko'ra, Amerika Qo'shma Shtatlari yer sayyorasidagi davlatlar ichida eng ishonchsiz hamkori va ittifoqdosh hisoblanadi. Buni Oq uy o'z tarixi davomida bir emas, bir necha bor isbotlab kelgan. Atlantik jurnaliga ko'ra, Amerika Qo'shma Shtatlari Ukrainani katta urushga boshladi. Bir mamlakatni to'liq vayron qildi va unga hal qiluvchi pallada endi qurol berishdan bosh tortmoqda. Mana shu harakatni o'zi Atlantik jurnalining xulosasiga ko'ra, Qo'shma Shtatlarga ishonib bo'lmasligini bildiradi va bu dunyoga Amerika Qo'shma Shtatlari eng ishonchsiz hamkor degan signaldir. Atlantik jurnaliga ishonilsa, Qo'shma Shtatlar o'zini qaysidir ittifoqdoshi og'ir ahvolda qolsa yoki unga tashqaridan kimdir hujum qilsa, agar o'zi uchun mazkur urush manfaatli bo'lmasa, unga hech qachon yordam qo'lini cho'zmaydi. Bunga oddiy misol sifatida Ukrainani ko'rsatish mumkin.
Atlantik jurnalini yakuniy xulosasiga ishonilsa, Qo'shma Shtatlar o'z atrofidagi barcha davlatlarni faqatgina iqtisodiy bosim bilan ushlab turibdi. Yoqsa Oq uy bilan yerda hech bir davlat hamkorlik qilmas edi. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfolam bilan qoling. Siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.